jigarda muammo seryoz bor edi. Jigarimda har doim borsam xolesteriniz katta, anaqangizda o't pufagingizda toshingiz bor, 3 santimetr pриступ bermaydim deyaverardi. Больницаga yotib uzi qildi, hamma yog'im zo'r chiqdi. Xolesterin ham yo'q, tosh ham yo'q. Unga men aytayapman deb uzi qilayotganga, voy menda 3 santimetr tosh bor, pриступ bermayaptimi deb nuqul so'rasharsam, hech qanaqa tosh ham yo'q, boshqa ham yo'q, xolesterin ham yo'q deb shunaqa deyishdi. Endi hozir mana kagoram ichib ozgina qoldi. Shunaqangi o'zimni energichniy qilib tutib yuribman. Yaxshiman, Xudoga shukr. Uyqularim uxlamasdim, men lunatik edim. Mana shu olma sirkasini ichgandan bir shuni ichgandan bir shunaqangi 10:30da uyqum keladi. O'sha kirib yotib ertalab soat 8da turaman. Shifoli bo'lsin. Kagorlarimiz juda ham kam qolgan. Ulgurib olinglar qizlar jonlar. Bolalarga bersa ham bo'ladi, kattalar ham ichsa bo'ladi.